kimyoviy muvozanat 56 test tezligi 0.04 mol taqsim litr ko'paytirilgan sekund bo'lgan reaksiyada demak so 2 oltingur to'rt oksidi no 2 so 3 no ishtirok etyapti 50 sekund davom etdi reaksiya NO ning muvozanat konsentratsiyasi 2.5 mol taqsim litrni tashkil qildi muvozanat doimiysi ning qiymati 0.8 ga teng bo'lsa so 2 ning dastlabki konsentratsiyasini aniqlang reaktor hajmi 2 litr reaksiyani yozib olamiz birinchi so 2 no 2 so 3 no demak 50 sekund davom etgan reaksiyani tezligi berilgan bizga 0.04 butun nol to'rt mol taqsim litr ko'paytirilgan sekund ko'paytiraman buni ellikka ellik sekundga shunda sekundlar qisqarib ketadi faqat mol taqsim litr qoladi ya'ni konsentratsiya bu yerda demak ga ko'paytiradigan bo'lsam 2 mol taqsim litr chiqadi n a d m yozib olamiz nazariy amaliy dastlabki mivojlanai degani nazariyga moddalar yonida koeffitsientlar qo'yiladi reaksiya tenglamasidagi koeffitsientlar qo'yiladi 1 1 1 1 demak hammasi bir molga bir mol nisbatda reaksiyaga kirishadi va bu moddalardan hosil bo'ladi demak amaliy bu reaksiyaga kirishgan modda miqdori mana bu ellik sekund ichida ikki mol modda reaksiyaga kirishadi va no ikkidan ham ikki mol modda reaksiyaga kirishadi bulardan ham ikki moldan hosil bo'ladi dastlab bulardan nol edi va muvozanatda ikki mol paydo bo'ladi ya'ni dastlab yo'q edi ikki hosil bo'ldi muvozanatga ikki qoldi no -da bar. 2 dan esa muvozanatda 2,5 yarim konsentratsiya bu degan dastlab 4,5 bo'lgan degan. bizga u dastlabkisini hozircha so'ramayapti no 2 ni topib qo'ydik baribir endi muvozanat konsentratsiyasi noma'lum so 2 ni X, dastlabkisi esa x plyus ikki bo'lishi kerak endi km bizga berilgan 0.8 KM ni hisoblaymiz km nimaga teng bo'ladi ushbu reaksiya uchun km so 3 uchni konsentratsiyasi ko'paytirilgan NO oni konsentratsiyasi bo'lingan so 2 ikkini konsentratsiyasi ko'paytirilgan no 2 ikkini konsentratsiyasi bo'lishi kerak barcha moddalarni yonida koeffitsiyenti bir darajalari ham bir bo'lganligi uchun hech narsa qo'ymasak bo'ladi darajasiga endi 2 ko'paytirilgan so, so 2 bo'lingan so SO3 va no 2 ikkiniki k ko'paytirilgan mana b X ko'paytirilgan ikki yarim bularni muvozanat konsentratsiyalari dastlabki moddalarni muvozanat konsentratsiyalari endi shu yerdan chiqish kerak nol sakkiz agar nol sakkizni ikki yarimga ko'paytiradigan bo'lsam ikki x chiqadi yani bu yerdan ikki ik ya'ni ikki yarim ix bo'ldi bu nol sakkizga ko'paytirsam ikki x qoldi barobar to'rt bo'ldi x barobar ikki bo'ldi endi 2 degani bu muvozanatda qo de 2 qolgan degani k plyus ikki bo'lsa 4 bo'ladi ya'ni dastlabki konsentratsiyasi 4 mol taqsim litr bo'lishi kerak so ikkini degani bizga so'rayapti so 2, so 2 ning dastlabki konsentratsiyasini mol taqsim litrda bu yerda 4 chiqdi 4 mol taqsim litr endi nima uchun 2 litrni ishlatmadik degan savol tug'ildi tug'ilishi mumkin Xo'p. 2 litrni qachon ishlatamiz qachonki modda miqdorini biz topsak lekin biz bu yerda konsentratsiya topdik bizdan ham konsentratsiya so'rayapti mol taqsim litrda agar yoki molda so'raganda edi yoki biz molda javobni topganimizda edi ikkiga bo'lib konsentratsiyaga o'tib olardik hozir hech qanaqa hojat yo'q konsentratsiyaga o'tishimizda tezlikni hisobla tezlikni bizga bergan konsentratsiyada va biz topdik konsentratsiya o'zgarishini dastlabki demak muvozanatdagi modda berilgan bizga konsentratsiyada va biz dastlabki konsentratsiyani topdigi so ikkini o'sha uchun shart emas ikki litrni ishlatish